Assalomu alaykum azizlar, bugungi videomizda sizlarga e'tiborlaringizni urgan shahrimizda Darital Urdu universitetining yaqin yerdasida yangi domda 6-qavatda 2 xonali 65 kvadrat metr bo'lgan xonadonni e'tiborlaringizga havola qilib o'tamiz. Dokument ham 100% remontdan ham chiqqan, ichini jihozlari bilan sotiladi azizlar. Narxi zo'r, ajoyib, hamyonbop narxda azizlar. Videoning davomida narxini ham aytib o'tamiz. Bog'cha maktabidan muammosi yo'q. Domlarida parkovочный mestalari bor. Bu tarafda городской больница, Qirg'izyapazlar. Qirg'izyapdan o'ngga kelsangizlar, Manservis, chapga kelsangizlar Dehqon bozor azizlar. Bu tarafda Darital Urdu universiteti joylashgan. Zo'r mesada, magazinlardan meshdan odam muammosi yo'q. 7 marshruti o'tib turibdi azizlar shu yerdan. Ham mera o'ngayli chotki mesada 65 kvadrat metr bo'lgan xonadonni e'tiborlaringizga havola qilib o'tyapmiz. Qani ketdik birgalikda sizlar bilan xonadonimizni ko'rib o'tsak. Obunachilar 6-qavatdan yetib keldik yangi domda pishgan g'ishtdan qurilgan dom. Azizlar blokdan emas, ishlar ham yangi demir ishlardan, shu o'ng tarafdagi xonadonimiz bo'ladi. Liftdan chiqqandan azizlar bismillah giramiz. 65 kvadrat metrli 2 xona kvartirada. Chap tarafimizda bir elektrik avtomatlari qo'yilgan azizlar. Yevrostildan montaj qilingan oyoq tiylari girgan yerimiz kafel qilganlar. Hurmatli obunachilar, bu taraflar laminat pol, ishlari high-tech ishlardan bo'ladi hammasi. Bu yerda yana ko'rib turganingiz azizlar oshxonasi, spalnisi, sanuzeli, zal qismi joylashgan. Bir de qo'l yuvib o'tmagan yangi rakvinalardan bor, hurmatli obunachilar. Bu gap turibdi, napor zo'r, 6-qavat bo'lsa, mening sensorli zerkalar, kafellar qilingan. Sifatli narsalardan ishlatilgan azizlar. Bir de oshxona qismi bo'ladi. Kuxinning mebellari ham tayyor, gaz plita, vichka, gaz bor, gazdan muammosi yo'q, hurmatli obunachilar. Gazni dom, bir de nastenniy duxonli kotyollar qo'yilgan. Obunachilar reduktorlar ham o'rnatilgan. Balkon ham bor. Urduning yangginasida azizlar yangi qurilgan binomizning 6-qavatida, 7 qavatli binoning 6-qavatida joylashgan. Bir de yangi TV zonasi bo'ladi. Xolodilniklar ham bor, azizlar kir mashinalar ham bor. Bu ishlar ham hurmatli obunachilar qoladi. LG kir mashinalar 6,5 kilolik ekan. Aboylar ham mo'ysha aboylardan. Bu tarafda spalniy qismi bo'ladi. Spalniyimiz ham kengina tushgan ekan, uzunasi 4,5 metr. Yenidan hurmatli obunachilar 4 metrlar bor. Aboy mo'ysha aboy, patolog natija chetlari gipsokardon, lyustralar asilgan, galogenlar qo'yilgan, bu shkaflar ham qoladi azizlar. Beden jalyuzlar, aynalar plastik ramonlar, podagonliklar qo'yilgan. Hammera o'ngayli bog'cha maktabdan ham muammosi yo'q. Bu tarafimizda sanuzel, ya'ni yurishxona, hojatxona ikkisi bir yerda joylashgan. Oyoq tiylari ham kafel, divorlar ham kafel, patolog plastik, arisollar qo'yilgan. Chiroyli xonadon ekanlar. To'g'ri kelib yaxshi ko'rasizlar. Hurmatli obunachilar, bu tarafimizda zal qismi kattagina tushgan. Uzunasi 565-70 lar bor, eni 3,5 metr bor. Hurmatli obunachilar. Oyoqdagi laminat pol. Mo'yshi aboylar, jalyuz pardalar o'rnatilgan, hurmatli obunachilar. Bir de tezorlarni ko'rib turganingiz, tezorlar ham qoladi. Tayyorgina kelib yashash kerak, faqatgina hurmatli obunachilar. Birdan bir mebel olib kelsangiz bo'ladi ekansizlar, xonangizda bo'lgan, yanagi o'zingiz xohishingizga qarab taklif berasizlar xonadonni. Remont tayyorgina. 65 kvadrat metr, 2 xona 570 million so'm, ya'ni yangi domda Urdu yanida bo'ladi. Hurmatli obunachilar, liftdan ham muammosi yo'q. Gaz, suv bor. Главный gaz bor azizlar. Hammera o'ngayli, Dehqon bozor ham boraman desangiz, bir yo'l bilan borsizlar. Yonidan 7 marshrut o'tib, 7 ham minsangiz, bir 10 metr farq tashlaydi. Hurmatli obunachilar, bir yonda городской больница, Urdu, azizlar, Qirg'izyap. Bir yonda zo'r mesada, hurmatli obunachilar. Azizlar, kimdir to'g'ridan bo'lsa bemalol murojaat qilasizlar. Kanalimizga obuna bo'lib, videomizga like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Hammaga sog'lik va omonlik tilaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.